Bola hammaga salom. Tunis Center tomonidan mana yangi yil ham o'tib oldik. Hammaga bu yilgi yangi yilimiz barchamizga omadli yil bo'lsin. O'ylagan maqsadlarimiz 10 karra yuqoriroq darajada natija bersin. Hozir Tunis Center tanishgan yangi yillar bor. Shularni ko'rsatmoqchimiz. Albatta sodda, lekin bu ham yangi yil har birimiz uchun. Kimgadir yangi yil, kimgadir balki eski yildir. Nima bo'lgan taqdirda ham topganimizni sizlar bilan baham ko'rishga intilamiz. Xo'p, Damas bir minadigan haydovchilarimizga mana bunday Tunis stoplar kelgan. Patpanligiga juda ham yaxshi. Ko'proq olib kelishardi, negadir patpanligim qira, yaxshi yonmaydi, shuning uchun qandaydir bir yangilik bormi deb. Mana xudo xolasa buni ham yo'lini topdik. Oson buni qilsa bo'ladi, keyingi obzorlarimizni tayyorlashib ko'rsatamiz. Xo'p, buni luchistlarga yoqib beray, shunda yaxshiroq bo'ladi. Endi buni hozir 9 voltga ulaymiz. 12 voltlikka sharoitimiz yo'qroq edi akkumulyatorga. Agar akkumulyatorga ulasa, juda ham chiroyli bo'ladi. Xo'p, mana oddiy holati. Mana bundoq holat. Kameramiz qanchalar beryapti? Har doimgi so'zimiz, biz harakat qilamiz yaxshiroq chiroyli ko'rsatishga. Xo'p, bular ikki qator diodimiz terib qo'yilgan. Albatta tunda, ya'ni kechasida cho'chki yonadi. Endi bunga yana ham kuchliroq bo'lishi uchun xavotirlanmang, hech kim ko'zga tushib qolmaydi. Gaylarimiz bir tezda qilishmaydi. Bitta relay, bitta stiker. Mana yaqinroqdan ko'rsataman. Universal relay oddiygina va bitta stiker bilan ulansa har bir tomoniga. Yanada cho'chki bo'ladi va mana uni ichidagi diodimiz kuyib qolishini oldini oladi. Tavsiya qilaman. Elektramiz juda yaxshi tushunishadi. Bitta relay bitta stiker bilan patpanligini ulatsanglar ham yarkiroq bo'ladi, kuchayadi. Plus uncha-munchaga kuyib qolavermaydi. Shu tomondan tuzdi. Yana bitta yangiligimiz Damas orqasiga dopalnetini stop. Xo'p, oddiygina mana abishni ko'rgan stopkilar. Lekin yaxshilab e'tibor bersangiz, buni ham ichiga birozgina ishlov kiritilgan mana bu strelkalari bor. Strelkasi. Keling, yaxshi buni ham yoqib ko'rsatamiz. Mana endi biz bunga albatta xo'p, stopda ya'ni tormozda migalkali lampamizni qo'ydik. Bunga oddiy lampochka qo'ysa ham bo'ladi. Xo'p, tormozni bosganda mana shunday holatda tursa, menimcha yaxshiroq bo'ladi deb o'ylaymiz. Xo'p. Bu endi bir tomoni, ikkinchi tomoni xuddi mana bundoq bo'ladi. Mana bu esa ikkinchi tomon. Xuddiki pavorot yoqqaningizda o'ng tomonga, chap tomonga yoqqanda chap tomonga ko'rsatayotgandek tuyuladi. Buni elektrimizga iltimos qilamiz. Xo'p. Chap tomonga yoqqanda chap tomonga, o'ngga pavorot burilganda o'ng tomonga qissa ham bo'ladi. Ya'ni ikki polajaylar. Xo'p, hamma atrajatlar. Xo'p. Endi bundan tashqari yana bitta ma'lumot. Yangi toylarimiz o'ylab topishgan mana bu stop ham sizlarga tavsiya qilgan bo'lardim. Damas zapalnikini orqasiga. Endi 06-larimizni ham qo'ysa bo'laveradi. Ko'proq buni katta mashinamiz, ya'ni Z53 mashinalarimizga qo'yishyapti yonlariga. Bu ham xo'p, bandi ko'rsataman. Mana bu atrofi yonadi. Bu uch polajaylarli. Ya'ni patpanlik yonganda mana bu atrofi yonadi. Bu sariq, bu yer esa oq. Pavorot yoqqanda mana o'rtadan ikki tomonga borib keladi. Buni pavorotga ulasa ham bo'ladi. Uchinchi polajaylarimiz hammasini birdan yoqsa ham bo'ladi. Hozir biz buni 9 voltga ko'rsatamiz. Bu 12 voltda asli normalni yonadi. Teskari ko'rinyapti. Xo'p, 9 voltga ulaganda qanaqa holat bo'ladi, hozir ko'rsataman. 9 voltda prosta ortidagi polosalarimiz ikki tomonga borib kela olmaydi, ya'ni yetkazib bera olmaydi. Hozir ko'rsatamiz. Yaxshi ko'rinmayapti. Hozir sizga uchishga harakat qilamiz. Sizlardan uzr so'raymiz. Akkumulyatorimiz o'lib qolganida 9 voltga yoqyapmiz. Endi pavorotni ulasak. Bu aslida ikki tomonga borib kelish kerak edi. Mana bu
Patch Pine'in hisobidir. Ya'ni ozgina tomoni yonyapti, as bu tomoni ham hamma tomonga yonishi kerak. Bundan tashqari VAZ 2106, 07, 01 avtomobillarimiz uchun patpanlik, ya'ni bufertagiga ham tumanga ham patpanlik hisobida mana bunday avtomobillarimiz ham mavjud. Bu ham 2 pala jeynalik. Mana bundoq qilsak, mana bu sarig'i pavorotga, buni esa tumanga hisobida bo'laveradi. Ham patpanlik hisobida ham yotsa bo'laveradi. Hozir bularni ham yoqib ko'rsatamiz. Liboy mashinamizga uni versak. Sizlarni kutyapman uzr. Vaqtidan olganim uchun. Xo'p. Mana bu oqi, ya'ni tumanga. Mana bu esa sariq pavorot hisobida. Uzr, kameramizda bir xil ko'rsatyapti. Ikkitasini ham bir vaqt o'zida yoqsa bo'laveradi. Mana bittasi o'chdi, ikkinchisi ham yondi. Bunimiz narxi juppa 130 000 so'm qilib beramiz. Xo'p, endi narxlar bilan tanishtirib o'tsam. Demak, mana bu zan, mana bunimiz narxi xo'p 33 000 so'mga to'g'ri kelyapti. Mana shunday holati. Endi buni oddiy prostoyi 15 000 so'm turadi. Bu o'sha ishlov turning qilinganligi uchun 23 000 so'mga to'g'ri kelyapti donasi. Bunimiz esa jupuna 90 000 so'm qilib beramiz. Tunis centerga murojaat qilasizlar. Har qanday yangiliklar sizlar bilan bo'lishishga harakat qilamiz. Balki bu videoni ko'rayotgan insonlarimiz bu oldin bo'lganki yoki bu yangilik emas deyishlar mumkin. Sizlarga katta rahmat ko'rmaganlar uchun. Kanalga obuna bo'linglar, qo'llab-quvvatlanglar. Xudo xolisa sizlarni qo'llab-quvvatlashingizga biz albatta bundan da chiroyli videolar chiqarishga harakat qilamiz. Rahmat kattakon.